Mahallada anavi tomonni artib qo'yadigan ayol bo'lardi. Endi зелёнка ni bundoq qilib tomonni bitta artib yuboradi, tomon og'risa, bo'ldi, shu bilan tuzalib qoladi. Bolalar masalasida, bolalarni kasal bo'lishi. Mana oddiy misol aytaman. Hozir lorga boring. Lor klinikasiga boring. Очередь bo'ladi. Shunaqangi katta очередь. Hamma yoqda yosh bolalar. Ayniqsa sezon boshlandi deydi, hamma. Oldin lorda bunaqa очередь bo'lmagan. Man yoshligimda lorga borganimni eslolmayman. Masalan, man qator odamlardan so'rasangiz, yo yoshligimizda почти lorga bormaganmiz. Mahallada anavi tomonni artib qo'yadigan ayol bo'lardi. Endi зелёнка ni bundoq qilib tomonni bitta artib yuboradi, tomon og'risa, bo'ldi, shu bilan tuzalib qoladi. Nima uchun? Nima uchun yosh bolalarning o'rtasida lor a'zolari kasalliklari ko'payib ketdi? Sabab shirinlik. Shirinlik yeydi. Shirinlik nima? Bu glyukoza, tayyor glyukoza tomoqdagi, tishdagi, o'sha tanglaydagi hamma bakteriyalarga ko'payish manbai hisoblanadi. Glyukozani yeb ular keskin ko'payib oladi. Birdan tomoq og'riydi. Siz bakteriyani ko'payishiga muhit yaratib berasiz bolangizga shirinlik berib. Berish kerak emas demayman. Juda kam miqdorda berish kerak. Tavsiyam, shirinlik bergandan keyin albatta tomog'ini chaydiring. O'sha g'arg'ala qilib tomog'ini chaysin bola. Ana shunda ko'rasiz, o'zidan o'zi lor a'zolari kasalliklari kamayadi. Hozir boring, har bir oilada har kuni bolasini ko'tarib lorga chiqadi. Tomog'i shishib ketgan, ismi anaqa, laringit, faringit, endi tagiga yetolmaysiz. Nima uchun? Shirinlik ko'paygani. Shirinlikni kamaytiring, hayron qolasiz, oilangizda shu narsa o'zgargan, ya'ni kasalliklarni kamayganini sezasiz. Ayniqsa bolalarning o'rtasida.